Kızlarda, kelinlerde, ayollarda şer'i hijobni kiymasligi, avratlarını yopmasligiga bir qancha sabablarni, bahonalarni ko'rsatishadi. Shulardan bittasi hijobni o'rashlikka o'zi ko'p ham qoniqmasligi. Zararlmaydi deydi. Issiqda deydi. Desa ikkita savol beriladi bu ayolga. Siz o'zi hijobdan qanoatlanmas ekansiz. İslomdan qanoatlanasizmi? İslomni din deb qabul qilganmisiz deyiladi. Agar ha desa bir javob, yo'q desa boshqa javob. Yo'q desa bu ayolga hijob haqida gapirilmaydi. Bu ayolga kalima keltirishlik haqida gapiriladi. Chunki islomdan qanoatlanmayman, hijob menga kerak emas yoki hijob o'rash mumkin emas deydigan bo'lsa, Alloh saqlasin dindan chiqib qoladi. Matin toza bo'lsa bo'ldi-da, nima endi desa aytamizki, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ayollarning qalbi albatta pokiza bo'lgan. Shularga Alloh taolo avratinglarni yopinglar deb aytgan. Agar yo'q, men islomdan qanoatlanaman, men musulmonman deb turib hijob o'rmayotgan bo'lsa, aytamizki, quyidagi oyatda eshitmaganmisiz? Alloh va uning payg'ambari bir ishni hukm qilgan, buyurgan vaqtida biror mu'mina va mu'min uchun Allohning hukmini qo'shib o'z ishlaridan ixtiyor qilishlik joiz emasdir. Alloh va rasuli bitta narsani mumkin degandan keyin mu'min odamda ixtiyor qolmaydi, faqat bajarish kerak. Ma'nosi mumkin emas deb buyurdimi? Tamam, gap qolmaslik kerak. Endi to'g'ri-yu, deyaptimi? Demak, mana shu oyatga ochiq isyon bo'lyapti. Bu birinchi bahonasi. Bahonalardan yana bittasi men o'ray deyman. Xolimani onam unamayapti. Erim unamayapti. Akam unamayapti. Otam unamayapti. Bunda opa-singillarga javob shuki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam la ta'ata li mahluqin fi ma'siyatil xoliq. Xoliqqa osiy bo'ladigan ishlarda mahluqqa itoat qilinmaydi degan hadisni aytamiz. Ota-onamizga yaxshi muomalada bo'lishligimizni shariat buyurgan bizga. Va in jahadaka alam tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma. Agar ular, ya'ni ota-ona seni o'zing bilmagan narsalarni menga sherik qilishlikka zo'rlasalar, gunoh qilishlikka zo'rlasalar, ularga itoat etma. Ota-onaga faqatgina gunoh ishni qil desa itoat qilinmaydi. Boshqa o'rinda ota-ona boshiga qo'yiladi inson. Yana bir bahonasi. Men hijob o'rasam, shu issiqqa chidamayman, nafasim qaytib ketadi. Havo ololmay qolaman, issiq bo'lib ketadi desa, Alloh taoloni va qalu la tanfiru fil har qul naru jahannam ashaddu harra degan oyatni o'qiymiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hijratning 9-yilida Tabukka sahobalarni g'azovatga chaqirganida nihoyat issiq payt bo'ldi. Rum degan mamlakat bilan jang qilishlik kerak. Masofa juda uzoq. Issiq payt. Shunda muxoliflar payg'ambarimizning hukmiga javob bermaganlar aytishdiki, bu issiqda urushga chiqmanglar. Ayting ya Muhammad alayhissalom, agar ular anglay olsalar, jahannam otashi yana ham issiqroq. Dunyodagi otog'ning issig'iga chidamasa, shunga sabri yo'q bo'lsa, jahannam o'tiga sabri yetarmi ekan? Mana shu opa-singillarimiz. Biz ularda kamoli yaxshi ko'rganligimizdan, musulmon mu'mini bo'lganligidan, jahannamdan qutulsin, jannatga kirsin degan yaxshilikni sog'inganligimizdan aytamiz. Yana ba'zilar hijob o'ramaysizmi deb aytsa, men dedi, qilsam bir qilaman dedi. Keyin tashlamayman bir xil odamlarga o'xshab dedi. O'raganimdan keyin tashlashlikdan qo'rqaman dedi. Ya'ni o'zini shuni bir azmi qaror egasi ekanligini bildirib, obola qalanchilarga o'xshab bir o'rab bir tashlamayman. Men o'rasam shart bo'ladi, shuning uchun hozir o'ramayapman. Bu ham bitta bahona. Yana ba'zilar aytadi, ro'mol o'rasang hozir har xil nom bilan nomlashyapti. Palonchilardan ekan, to'kinchilar. O'zi odamlarni rozi qilishlikni maqsad qilgan odam hech qachon maqsadiga yetmaydi. Irzoi nasi g'oyatun la tudro. Kechgacha odam rozi bo'lmaydi. Odam odamdan rozi bo'lmaydi. Endi siz o'sha hijobni o'ramaslik bilan rozi qilaman degan bo'lsangiz, o'ramasangiz ham yoqmaydi. O'rasangiz ham yoqmaydi. Shuning uchun ham shariatimiz bitta Allohni rozi qil deydi. Qoyani keyingi o'rindagi narsa. Allohni rozi qilsangiz, odamlarni ham Alloh taolo o'zini maqtab qo'yadi. O'rayman dedi bir xilgisi, yana bitta bahonalardan. Jinday yoshim kattaysan dedi. Eshitib qolamiz. Yoshsan hali dedi. O'ynab qol dedi. Yurib qol dedi. Eshitamiz kattalardan.
ehtimol onalardan, ehtimol otalardan chiqadi shu narsa. Ulg'aydi. Mana majbur qilmadi. Hali yosh, o'ynayapsan o'zingiz. Endi aytamizki, yoshim sal ulg'ayganda hijob olaman yoki shu kiyimlarni kiyaman degan opalar bo'lsa, o'lim tanlamaydi. Mo yosh ekan, mo qari ekan demaydi. Shuning uchun orqa hali 30 ga kirganda namoz o'qiyman, 40 ga kirganda namoz o'qiyman degan bahonadan bir ko'rinish. Bahonalardan yana bittasi yomon ulfatlar. Ibn Mas'ud roziyallohu anhuning gapi esimizdan chiqmasin. U kishi aytganki, roziyallohu anhu, Alloh taolo yomon ulfatdan ko'ra yomonroq maxluqni yaratmadi. Alloh taolo yomon ulfatdan ko'ra yomonroq maxluqni yaratmadi. Iblis albatta yomon. Lekin a'udhu billahi minash shaytonir rojim desa shayton qochadi. Endi yomon ulfatga 100 marta a'uzu basmalani ayting, yoningizda turaveradi. Hech qachon inson tug'ilibda qimorvoz bo'lib qolmagan. Bir ulfati bo'lgan, qimorga bir marta borgan, ikki marta borgan, qimorvoz bo'lib ketgan. Hech qachon bir odam ilmli bo'lib ketmaydi birdaniga. Ulfati bir marta darsga borgan, ikki marta borgan, ilmli bo'lgan. Bir odam aroqxo'r bo'lib ketgan emas tug'ilibda. Kim boshlagan uni? Ulfati boshlagan. Bir odamni masjidga kimdir yetalab kelgan. Keyin o'zib ketadi hali yetalab kelgandan keyin o'zib ketadi hali odam. Endi ana shu shar'iy hijobni kiyishlik, avratlarini yopishlikni endi bo'ladi endi, gapiraveradi bular. Mati toza bo'lsa bo'ldi deyotgan yomon hamrohlari bor. Shu opa singillarimiz. O'ragiz keladi, yonidagilar chatadi. Bunaqalardan aloqani uzishlik kerak bo'ladi. Yana bir qilgilar aytadi, bu oxirgi bahonasi. Alloh insof bersa biz ham uramiz deydi. Dedi-da, ana shu insofsizligini yoki mutabarrij holda turganligini taqdirga yo'yadi. Ha, inson tijorat yurishligi uchun yuguradimi, sababini qilib. Kasal bo'lib qolsa, mana shu bemorlikni ketkizishlik uchun tabibmi, tabib yugurib yuradimi? Ini Alloh shifo berib, ini tijoratiga baraka beradimi? Inson Alloh taolaning hidoyatiga qarab bir qadam bosishi kerak. Hadis qudusiylarda keladi. Banda bir qadam bossa men tomonga qarab, men ikki qadam bosaman dedi. Men tomon qarab yursa men yuguraman dedi. Birinchi qadamni banda qiladi. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. Videoyimiz tez chiqish uchun videoyimizga like tugmachasini bosing. Albatta obuna bo'lishni unutmang.